Musobaqalardagi bahslarni, janglarni. Endi Mirazbek Mirzagalilovni ortiqcha tanishtirib o'tishning hojati yo'q. Yana bir bor aytib o'taman, O'zbekiston shaxsan men kuzatgan janglar orasida o'sha Surxondaryoda bo'lib o'tgan O'zbekiston chempionatida Mirazbek Mirzagalilov va Shahobiddin Zoirov jangi ko'rgan odamlarning hamon yodida. Mana shu qarama-qarshilikni kuzatgan barchaning yodida. Turib qolmagin deb aytib o'tilyapti. Turib qolish qo'pol xato. Bu iborasi uzunroq Qayibxon Baxtiyorov. Barcha va barchasi tayyor. Tasvirchilarimiz ham hayajonda bunday vaziyatda. Birinchi raund. Jeplar. Qo'llar ustidan zarbalar yo'llanmoqda. Himoyaga deyapti Mirazbekka. Oh, qanday zarba Baxtiyorovdan. Yaxshigina o'zining qo'l krossni amalga oshirdi va ikkilik zarbasi ortidan. Qayibxon Baxtiyorov hozir kutilmaganda nomdor raqibidan ham aslo cho'chimasligini namoyish etmoqda. Mirazbek Mirzagalilov tayyor. Tayyorman deyotgandek mana shunday ochiq jangga. Harik Sonaqay. Jab Mirzagalilovdan yaqin masofada jang olib borishyapti. Jigar qismiga zarba. Mirazbekdan. Oh, mana buni kombinatsiya va o'ng qo'l to'rdan yo'llangan zarba. Chap qo'l. Baxtiyorov himoyaga o'tib ketgan chuqur. Yuqoridan ko'tarishga harakat qilib ko'rdi. Muxlislar jonlanishdi bunday vaziyatda. Qarang qanday raqobata O'zbekiston chempionatida. Oh, qanday yorib o'tdi hozir raqib himoyasini. Ha, perkot ortidan Mirzagalilovdan. Oh, yorib o'tyapti hozir ikkilik zarbasi bilan, yana ikkilik zarbasini amalga oshiryapti Mirzagalilov. Chap qo'l yon taraflama zarba, sezdi buni Baxtiyorov. Joyda turib qolma deb aytib o'tdi Baxtiyorovga. Yaxshi kombinatsiya yorib o'tmoqda Mirzagalilov raqib himoyasini. Tajriba ulkan albatta Mirzagalilovda va mana shu tajribasidan foydalanyapti. Qarang qanday o'ldirishga muvaffaq bo'lyapti raqibini. Jigar qismiga zarba. Bosh bilan qaltis harakat qilgan Qayibxon Baxtiyorov referi darhol ogohlantiryapti. Ikkilik zarbasi himoyani yorib o'tdi. Cross chap qo'l yuqoridan. Oh, qanday kuchli zarba. Ortida yana bir kuchli zarba Mirzagalilov ijrosida. Og'ir zarbalar. Og'ir zarbalar yuklashyapti bir-birlariga. O'ng qo'l zarba. Mirzagalilov ijrosida. Jigar qismiga zarba. Yana bir chap qo'l yon taraflama zarba. Baxtiyorov qabul qilib oldi. So'nggi 10 soniya. Mana shu raundda jigar qismiga zarba yo'llayapti Mirzagalilov. Aperkot. Faqana buni qarshi hujum. Beldan pas qismiga zarba bermagan deb aytib o'tmoqda. Referi va birinchi raund yakuniga yetdi. Bir ovozdan barcha hakamlar Mirazbekning ustunligini qayd etishmoqda. Lekin juda yaxshi taassurot qoldiryapti Qayibxon Baxtiyorov. Nomdor raqibiga qarshi mana shunday ochishasiga tikima-tikka jang qilyapti. O'sha raund avvalida bir zum bo'lsa ham muvozanatdan chiqara oldi Mirzagalilovni.
Hasanboy Do'smatov. Hasanboy Do'smatov. Oxon qol. Baxtiyorovdan to'rdan yo'llangan zarba mujarga bordi. Ochiqjon kirib ketdi va Mirzaxalilov bunday vaziyatdan unumli foydalanmoqda. Abelkot zarbasi Mirzaxalilov. Jang kuzatish davom etamiz. Oh, jigar qismiga zarba, jab ortidan. Qarang, birinchi zarbasini ham o'sha nuqtaga, ikkinchi zarbasini ham o'sha nuqtaga. Qorinbosh klassik uslub. Yaqin masofada. Yorib o'tishga harakat qilib ko'rdi Baxtiyorov, bunga tayyor. Moyani yorib o'tmoqda. Miraziz esa mana shu yorib o'tmayapti, aynan ochiq paytini kutyapti himoyani. Bir zum Ayubxon ochilishni kutyapti. Hamon yaqin masofa. Hamon qarama-qarshilik. Oh, oldu Hoza Mirzaxalilov. Qora qismi ikkita zarba. Oh, jiggariga yo'llayapti. Marazbek sezdi, sezdi. Mana bunday chap qo'l yotraflama zarba. Mirzaxalilov jossida. Qarama-qarshi chalqancha zarbalar ochishga kirishib ketdi har ikkala bokschi. Boshni juda past egib yuboryapti. Baxtiyorov so'nggi daqiqa o'tib bormoqda qiziqarli jangda. Kutyapti, kutyapti ochilishni Mirzaxalilov. O'ng qo'l yuqoridan zarba yo'llash izinchida yaxshi kombinatsiya mana shunday zarbalar shuni va bir vaqtning o'zida har ikkisi jigar qismi, bosh qismi, yana jigar qismi chap qo'l yondiraman zarba. Ikkita qorin qismiga zarba. Boshni pastga egib yuboryapti. Baxtiyorov klinchda turgisi yo'q chunki o'rta masofa Mirzaxalilov uchun juda muvaffaqiyatli kechmoqda. Biroz kechikyapti Baxtiyorov. Birozgina o'shandan Mirzaxalilov unumli foydalanyapti. E'tibor qarating, chap qo'l yotraman zarba. Lekin zarbasi og'ir, zarbasi og'ir. Har ikkisining zarbasi og'ir. Shuning uchun ham jangning oxirigacha biror narsa deyish qiyin bunday jangda. Bu raund ham Mirazbek Mirzaxalilov foydasiga yozilmoqda. Uchinchi raund. O yaxshi, Baxtiyorov hozir Marazbekning ochilgandan so'ng zarbani o'tkazdi, lekin o'zi ham qabul qilib oldi. Mirzaxalilov uning uslubi. Qarang, qanday bir kod va o'ng qo'l yon taraflama zarba. Oh,
Yon darvama zarba o'ng qo'lda. İkkilik zarbasi Qorinboshi o'ng qo'lda. Jab. Chap qo'l yon darvama zarba turib qolyapti. Baxtiyorov turib qolyapti joyida. Mirazbek uchun esa ayni muddao mana shu. Og'ib ketdi, og'ib ketdi. Oyoq jarohat olmadimi? Yo'q. Chap qo'l yon darvama zarba. Aperkot zarbasi. Yana bir qorin qismiga yo'nalgan zarba. İkincisi oldidan o'tyapti. Zarbalar almashinuvi bu yerda ketma-ket. Ketma-ket. Aperkot o'tyapti har safar. Bir soniyaning ulushiga lekin ilgarlab ketyapti Mirazbek Mirzaqalilov. Soniyaning ulushiga lekin ilgarlashga muvaffaq bo'lmoqda. Ana endi tortyapti Mirzaqalilov. Oh, mana bunday o'ng qo'l yuqoridan cross amalga oshirishga muvaffaq bo'lyapti. Jigar qismiga zarba. Chap qo'l yondirib olaman zarba. Oh, aperkot va chap qo'l. Aperkotga javoban chap qo'l yondirib olaman zarba. Ayibxon Baxtiyorovdan. Ajoyib jang. Ajoyib jang. Tajriba o'z so'zini aytdi bu jangda, lekin ochig'i men balki eslolmayotgandirman. Ammo Ayibxon Baxtiyorovni avval ko'rmagan ekanman. Mana bunday keskin tikma-tikka ruhiyati joyida bo'lgan bokschi ekan Mirazbek Mirzaqalilovni yana bir bor aytaman do'stlar, ortiqcha tanishtirib o'tishning umuman hojati yo'q. Men imkoniyatni boy berdi, lekin taassurot yomon emas Baxtiyorovdan. Yosh bolaga ko'rinib turibdi. Hali hammasi oldinda. Og'ir zarbalar yo'llay olar ekan. Bu jihat ham bor. Biraz begisi, yana bir bor tajriba, ulkan mahorat. Endi sovrindor bokschilarimizdan biri. Bir ovozdan. Mirazbek Mirzaxalilov do'stlar g'alaba qozonyapti. Hozir yozib yuborishdi. Baxtiyorovni amaksiman xolis bo'ling deya, agar menga to'g'ri ma'lumot kelgan bo'lsa. Baxtiyorov ajoyib bokschi ekan, birinchi marotaba ko'rishim. Xolislik borasida iltimos e'tiroz bildirmaslikni so'rardik. Jangni bitta men emas, barcha mutaxassislar ko'rib turibdi, bevosita hakamlar ham. Menga farqi yo'q, har ikkalasi yurtdoshim, har ikkalasi vatandoshim va har ikkisi qaysi biri zo'r bo'lsa, xalqaro miqyosda mamlakatimiz sharafini himoya qiladi. Yana bir voyt o'taman, ushbu bolakay Ayibxon Baxtiyorov juda yaxshi taassurot qoldirdi. Nomdor, sovrindor raqibiga qarshi tikma-tikka jang olib bordi. Bunga hech qanday e'tiroz bo'lishi mumkin emas. Yosh bolakay ko'rinib turibdi va kelajak